Go'zallarim, asallarim, shakarlarim, vitamin C mahsulotingiz bormi? Man shunaqa surganimda yuzimda shunaqa zo'r yotsin va foydasini ko'ring degan qizlarjonlar, aynan sizlar uchun mana vitamin C serumi Uyk brendidan, ya'ni bu yuzingizdagi dog'larni va веснушка larni zo'r ochartirib va kamaytirib beradigan vitamin C mahsuloti hisoblanadi va yuzingizdagi qon aylanish sistemasini ham zo'r qilib beradi. Воспалительный protsessni ham davolab beradigan mahsulot. Buni surganingizda yuzingizda judayam yengil yotadi va yuzingizga yorqinlik beradi, ya'ni ochartirish beradi. Koreys ayol va qizlarni yuzi yaltillab, блестящий bo'lib turadi-ku, aynan mana shu vitamin C serumi yuzinglarni shunaqa holatga keltirib beradi. Ustidan bemalol krem va SPFlarni surib, yuzinglarni tekis holatda qilsanglar bo'ladi.